Buni narxi hozirgi kunda 22 ming dollar. Qarasan deysizmi, metan deysizmi, hammasi tushadi. Benzin tanlamaydi. Tanlamaydi bu. Yo'q, tanlamaydi. 900 yumli zavodskoy monitori bor. Kondisioneri oldida ham, orqasida ham bor. Rossiyaga qatnaydigan olganligi bu juda zarur. Buni rasxoti 9-9.5 ta. 2 atmosferni ekonomik ishni Greenjet motordan bo'ladi. Bu 2 radiator bor. Ha, radiator qizib ketmaydi o'shani. Xohlagan rangingizda bor, seri desangiz seri, oq desangiz oq. Buni narxi 18500. 18500 ni ichida tonirovka qilib beramiz, monitor qo'yib beramiz, registrator kamera qo'yib beramiz. Kerak bo'lsa, tumankasini ham qo'shib beramiz. Servis xizmati, 1 yil garantiya. Mashinaning buzilishi 60% shopirdan. Shopirdan? Endi shopir akalar kommentariyada yozib qo'ysa, o'zligi baho berishadi. China Motors deb yozib qo'ygan. Ya'niki jakki hamma modeli bor. Elektromobilidan tortib benzinligigacha. Assalomu alaykum Mustang obunachilari. Xo'p, hozirda biz Toshkentga yetib keldik. Xo'p, China Motorsdan xudo xolasa super yangilik bo'pti. Yangicha mana mikroavtobuslarimiz kirib ketdi. Jack M4, Jack M3. Xolasiz qorasidan, xolasiz oqidan bor. Bemalol tanlab olib ketishingiz mumkin. Hozir sizlarga Abu Bakr akam bilan assalomu alaykum aka yana bir bor ko'rishaylik. Rahmat, o'zingizam. Ma'lumotlarini berib, xudo xolasa narxlari bilan tanishtiramiz. Qanaqa qulayliklarga ega? Marhamat aka. Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Mana hozir ko'pchilik biladi uje, misolchun bu narsa uje O'zbekistonga kirib kelganiga ancha bo'lgan. Jack M4 bilan Jack M3. Okam aytayotgandek, xohlagan rangingizda bor, seri desangiz seri, oq desangiz oq, qora desangiz qora qilib beramiz. Xo'p, qaysi biridan boshlaymiz? Yoki M3 danmi, M4 danmi? To'ridan boshlaylik. Xo'p, M4-ni M4 mana ko'rinishiga o'zi ahamiyat bersanglar bo'ladi. Inamarka Lexus'ga o'xshaydi uzoqdan kelganda. Qarang, buni yana yengilligi bor. O'zi 11 o'rindiqli bo'lib kelgan bu mashina. Ha, bu 11 o'rindiqli. 11 o'rindiqli bo'lib kelgan. Hozirgi kunda biz endi xaridorlarni o'shaniqan talabiga inon 9 o'rindiqli olib kelyapmiz. Ya'niki B kategoriya bilan haydaydigan minivan hisobida kirib kelyapti. B da, yengilda minora. Bemalol B kategoriya, D kategoriya u boshqa kategoriyali kerak emas. Ha. Xo'p, yana nimasini bunga ko'pchilikda savol bo'ladi. Ya'niki gaz tushadimi, gaz tushmaydimi deganda. Ko'p savol bo'ladi. Bemalol gaz tushadi. Propan deysizmi, metan deysizmi, hammasi tushadi. O'zimizda gaz servis bormi? Mana shu yerda shunoq kelishadi. Shu yerda bor. Shu yerda o'zida bor. Shu yerda ham bo'ladi. Ha, to'lovini qilishadi. O'sha kuni ozgina kutib turishadi, sразу qo'yib berib, shunda ketib turishadi. Mashinani tayyor. Hech nima qo'ymaysiz, hech nima ana qilmaysiz. Ortiqcha rasxotingiz yo'q. Yo'q. Salon qismiga keladigan bo'lsa. Xo'p. Salonlarni ko'rsatamiz. Kamerani vaqtincha ko'rsating kamera. Xo'p, kondisionerlar bor, monitorlari bor. 5 skorostlik. Hozirda 9 o'rindiqlik-a bu, ha? Shunaqami? Bu hozirgi kunda 11 o'rindiqligi. 11 o'rindiqlik bu, ha? 11 o'rindiqligi bu. 9 o'rindiqligi hozirgi kunda nalichada bor. Bemalol kelishadi. Pulini berishadi. Shunaqa haydab chiqib ketishadi. Gap yo'q. Monitorlari bor ekan. Rasxotiga keladigan bo'lsak, qanday rasxot? Buning yengillik tarafi yana 900 yumli zavodskoy monitori bor. Bemalol sensorni kelgan multirul. Multirul. Xo'p, kondisioneri oldida ham, orqasida ham bor. Bundan tashqari yana ko'pchilik yana qiladi, oldilarida, labovoylarida spirallargacha bor. Ya'niki bemalol muzda ham, yaxta ham Rossiyaga qatnaydigan olganligi juda zarur. Zarur. Ha, kerak narsa. Xo'p, rasxotiga keladigan bo'lsa, men ko'p aytaman, misol uchun, hozirgi kundagi buni rasxoti 9-9.5 ta. O'rtacha. O'rtacha emas, u 9-9.5 taga tushadi. Tushadi. 8.5 ta shu danliga qatnaydigan okalar bilishadi. 8.5 ta rasxot benzinni o'zi, benzin tanlamaydi. Tanlamaydi bu. Yo'q, tanlamaydi. 80 ham qo'yib yuboradi. 80-95 farqi yo'q. Farqi yo'q. Yurasiz, shunda ketib turasiz. Metan qo'y. Metan qo'yganlar ham bemalol o'zi ko'rib ana qilishadi. O'zimizda agar yana mana shu narsani aytib o'tishim kerak, o'zimizda gaz qo'yadigan bo'lsa, buni motoridagi boshqa qanday garantiyalari kuymaydi. Agar bizadan olib turib, boshqa joydan, ko'chadan gaz qo'yadigan bo'lsa, unda garantiyasi kuyib qoladi. Bizada italyanskiy reduktorlari bilan hamma narsasiga javob beramiz. Har bitta detaliga, har bitta boltigacha javob beradi, garantiyasi bor. Xo'p, buni motoriga keladigan bo'lsak, motor qismini ochib ola qoling hozir. Aha.
Xo'p, motor qismiga keladigan bo'lsa, bu 2 atmosferli. 2 atmosferli. Ha, 2 atmosferli ekanamishni Greenjet motordan bo'ladi. Bu Toyota'nın motori bilan bir xil. Toyota'niki bilan bir xil. Ya'niki kolsa, gilza, hamma narsasi Toyota'niki. Yaxshi. Keyin mashinani ham ko'rsatib o'ting. Bu yoqda 2 ta parragi bor radiatorda. Radiator qizib ketish, motor anaqasi, axlajdenasi juda yaxshi. Ha, 2 ta radiator bor. Ha, radiator qizib ketmaydi o'shanda. Qizib ketmaydi. Yaxshi. Xo'p, endi bu 2 atmosferli 145 ta otkichi bunda. 145 ta. Yaxshi. Narxlari qanaqa bo'lyapti endi? Buni narxi hozirgi kunda 22 ming dollar. 22 ming dollar. Dollardan. Ha, 22 ming dollar. Bami yonlariga kelib o'tadigan bo'lsa, bunda radnoy diskalari 16. Xo'sh, 16. Buni yana bitta qulay tarafi orqasi rezorda bo'ladi. Ya'niki, misol uchun yuk tashishga ham bemalol mo'ljallangan. Ha. Yuk tashsa ham bo'ladi. Yuk tashsa ham bo'ladi. Uni rezorlari ham mana shunday ko'rinib turibdi. Ochilish anaqasini aytamiz. Xo'p, ochilishi ham bemalol. Mana bu 11 o'rindiqli. Aha. Lekin 9 o'rindiqligi hozir mavjud. 9 o'rindiqligi. 9 o'rindiqligi ham bor. Bor. Buni M4 avtomat korobkasi ham bor. Avtomati qanaqa bo'ladi narxi? Avtomatining narxi 28500. To'g'ri, obunachilar yoki savol tug'ilishi mumkin. Nimaga qimmat? Nimaga qimmatligini tushuntirib beraman. Motorida farqi bo'ladi. Otkuch ko'pligida farqi bo'ladi. Shu narsasida. Keyin yana qulaylikli qo'shilgan bo'ladi. O'shaning hisobiga qimmat bo'ladi. Salon qismiga keladigan bo'lsa, har bitta sideniyani oldida, har bitta yo'lovchini oldida perekuritel, bemalol pastakanchik hamma narsalari mavjud. Keyin yana bularning qulay tarafi yon oynasida forsichkasi bor. Ha, bu yerda? Ha, mana shu ikkala o'rnini bosib turib ochib ko'rsatsangiz bo'ladi. O'zingizga tortasiz. Men ochmadim shekilli. Ha, bo'ldi mana. Xo'sh, forsichkalari mavjud. Keyin bu yerda 6 deflektor, orqasidagi konditsionerni boshqarish. Boshqarsa bo'laveradi. Bemalol boshqarsangiz bo'ladi. Zaryadchilari ham bor ekan. Zaryadchilari ham bor. O'tizib kessanglar ham bo'laverar ekan. Agar 11 o'rindiqli olaman deysa ham bemalol 11 o'rindiqligi ham mavjud hozirgi kunda. Mana yig'ilishi ham oson. Bundan oladi bo'ldi. Hoppa. Misol uchun yo'nalishda yuradigan odamlarga bu bemalol yengillikdi. Yengil, ha, to'g'ri. Haqiqatda. Endi orqa qismiga kelamiz. Orqa qismini ham ko'rishingiz mumkin, juda katta. Mana orqa sideniyasi uchun yig'ilib bo'lgan. Bundan yig'iladi. Mana bitta arqonchasi bor, shuni tortiladi, keyin mana uni bosib turib, yig'ilgandan keyin bo'lib tushib ketmaydi, bu bagaj hisobida ketadi. Bunga nechtalik gaz qo'ysa bo'ladi? Premierning? Xo'p. Farqi yo'q, o'zimizning ustalarimiz tavsiya qilib taklif berishadi. Xolasi 2 ta 60 talik, yo bitta 100 talik. Metan bo'ladi. Bitta 100 talik bo'lsa ham normalni bo'ladi agar. To'g'ri. Ay 8 ta, 8 yarim ta, 9 ta atrofida yedigan bo'lsa. Yaxshi. Buni o'zini zavodskoy kameralarigacha hozir buni mana mavjud. Hamma narsalari bor. Endi M4 bilan M3 ni qanday farqi bor? Farqini aytadigan bo'lsam, eniga 17 cm, uzunasi 20 cm farq. Bu birinchi farq. Ha. Tashqi ko'rinishida farq. Tashqi ko'rinishda ham. Motorini ot kuchida farqi bor. Motorini usulini bu M3imiz modelimizaniki 1.8 atmosferli 131 ta ot kuchi. M4imizani 2 atmosferli 145 ta ot kuchi. Keyin balonlarni aytadigan bo'lsa, bunda 16, sakkizkali bunda 15. 15. Keyin eng glavniy boy etib o'tganimdek, bunda minimum hisobida kelgan. Bu B kategoriya bilan haydasa bo'ladi. B ta. Bu D kategoriya kerak. Ha, bu D da. Ha. Keyin M3 endi bu ayb desa ham bo'lmaydi. Yon oynasida forsichkasi bo'lmaydi bunda. Bunda yo'q. Bunda yo'q. Buni ham hozir bitta ko'rsatib o'tamiz. Xo'sh, endi bunga o'tamizmi o'ke? Ha. Xo'p, oldidan boshlasa, oldi qismiga keladigan bo'lsa, bu zavoddan kelgan holatda. Aha. Oldi qismiga kelaman. Bu bilan uni farqiga borligi bo'lsa, shundoq bilinadi ham. Bu kattaroq, kengroq bu. Bilinib turibdi. Ingichkaroq. Ham baland. Ha, ham baland bu. Endi yo yoniga kelamiz. Mana ko'rishingiz mumkin, bunda kapitanskiy sideniya deyiladi. Har bittasi bittalik.
Hoppa. Yumuşaklığını karayın bu ne? Mazza yo. Bunda yam kansanerlari mavjud. Bemalo. Mana ko'rsangiz bo'ladi, 4 tali. I bu yerda hamma qulay. Ha, bunda 4 ta deflektor, unda 6 ta deflektor. Bo'ldi, mana 4 ta. Salon qismlarida ham ozgina farq qiladi. Bunda ham yaxshi. Hamma sarovatlar bor ekan. Oldini ham mana ko'rsangiz bo'ladi. Mexanika. Buni ham avtomati yo'q, afsuski M3 modelimizni avtomati yo'q. Yo'q a? Yo'q. Lekin Damazda o'rniga zo'r ekan Datsimasi. Ko'pchilik endi aytibdi, Damaz o'rniga ancha yaxshi deyshotdi. Hop, buni motorini ham ochib ko'rsataman. Damazda o'rniga zo'r ekan. Qulayliklar yaxshida. Keling. Mana teskari tortish kerak. Yok. Hop, bunda 1.8 atmosferni. Aha. Bu ham ekonomik motor. Ekonomikniki? Ha, xuddi shunaqa rasxoti. Buni rasxoti vabshe hozir kulib yorasiz. Aha. Buni rasxoti hozirgi kunda shahar ichida 7.5 ta, danligi 6.5 ta. Va ekonomikniki. Ha, nomerlarigacha tashlab qo'yman. Bitta anaqamiz borlar, klientimiz olib ketdilar yaqinda Moskvaga qatnayotdilar. Xuddi shunaqa oq rang M3 olib ketdilar. 100 tali propan qo'ydilar. 100 tali propan bilan 1300 km yurdilar. 100 tali bilan. Ha, 100 tali bilan. Propan. O'zlaridan telefon qilib so'raganimda, o'shanda 1300 km yurdim dedilar. 100 tali propan bilan. Rasxot endi danlikda kamayib boraveradi. Ha. Endi hozirgi kunda probka ko'p, probkada to'g'ri rasxotingiz ko'p bo'lishi mumkin. Ham pechka yoqasiz boshqa. Ha. Boy yetib o'tganimda buni yon tarafida portishkasi bo'lmasa, aha. Lekin buni plus tarafi bor. Xo'p, buni plus tarafi. Aha. M4da bagajli yo'q. Bunda xo'p, ko'rsangiz bo'ladi, bagaj qismi bor. Buni M4 saqlab qoladi-da. Bu minus eng katta. Buni plusi ancha. Bega sumkalarni taxlasa bo'laradi, ancha muncha yuk taxlasa bo'larar ekan. Ancha joy bor ekan bu-da. Xuddi shunday. Voy malades. Bu endi bitta plus bundan, bitta minus undan. Ha. Gap yo'q. A, buni narxi qanday bo'lyapti endi hozirgi paytda? Qarang, buni narxi 18500. 18500 dollar. Qarang, endi bonusiga 18500 ichida bizani firmamiz China Motor sohibasidan nima bonuslar beramiz? Tonirovka qilib beramiz orqa qismini. Monitor qo'yib beramiz. Monitor ham qo'yib beramiz. Registrator kamera qo'yib beramiz. Kerak bo'lsa tumankasini ham qo'shib beramiz. Ha, oldi tumanka. Qo'y tumanka kelmaydi. Aha. Tumankasini ham qo'yib beramiz. Tumankasi qo'yib beriladi. Bo'ldi. Xo'p, endi bunday bo'ladi-da, misol bizi o'zbek xalq zapchas. Zapchas masalasi bo'yicha bemalol hozirgi kunda o'zimizni do'konimizda ham mavjud, ya'ni jack bo'yicha hamma narsasi bor. Bamperdan tortib boltigacha. Misol, endi bo'lib qolishi mumkin bu har xil vaziyatda. Qanaqadir zapchas bo'lmay qoladi. Xo'p, bemalol bizga murojaat qilsa, unisini ham olib kelib beramiz. Olib kelib beriladi. Olib kelib beriladi. Xo'p. Servis xizmati 1 yil garantiya. Garantiyasi ham bor. Garantiyasi bor. 1 yil garantiya, 24 ming km probeg. Yo'q, 24 ming 1 yil ichida bosib qo'yasiz, yoki 1 yil ichida o'sha garantiyamiz bor. Endi hozirgi kunda bu mashinalarga o'zi garantiya ham shart emas. Chunki yangi mashina faqat olasiz, haydaysiz, moyini quyasiz. Shu qarab ehtiyot qilib minsa chiroyli qilib. Endi mana qanaqa narsa, men shopirlar yomon demoqchiman. Yo'q, anaqa